Filologiya instituti Xanzu tili 2011-yillik 2 sinf o'quvchisi Ablat Abdulla Bo'ston yozgan muhammasdan bahrlangaysizlar. Kulla olam gulshanining jannati gulzor xotan. Ahli ishqi murodining manzili dildor xotan. Bir üzülmez kuy misali mung'azal ash'or xotan. Yoz va qish o'xshashli so'lmas fasli navbahor xotan. Keng jahonda bir labo mehri vafoliq yor xotan. Qoshdeshidek gavhiri qilgan tumanni mubtala. Etlisi nini güzellarga salar dog'i bala. Choqnatar ko'zni misoli cho'lpon kabi mashtala. Bog'lari jannat misoli oq chechak toqir dala. Bu demak haqdir birovlar qilmagan inkor xotan. Yangi dilga huzur tanga davo xislat to'la. Anjiri tilni yaradir kavsari sharbat to'la. O'xshig'oy shuncha to'liq to'kkachki tar mehnat to'la. Bu zamin mardlik bilan bagan shirin ne'mat to'la. Elmasaqdan bu badallar ketmagan bekor xotan. Qag'izi mashhur anga kimlar rivoyat bitmagan. Manziliga intilib kimlar muloqot kutmagan. Qancha shoiru g'azalxon uni kuylab o'tmagan. Ta bugunga kagicha u intilishlar yutmagan. İştiyoq ketmas yana qo'ynam kabi qo'ynar xotan. Bor ana unda muqam san'at xumarning borchisi. Birna bir la deydigan ahli adolat jorchisi. Qalbi sop pokiz toza har bir bulung'i parchisi. Shu sabab yoshlar hayo insof diyonat orzusi. Ochqisi shondan zafar va xushbiroq chochar xotan. Bir talay olim adib yoygan uning nomini kang. Kashfiyot amgak bilan mehnatlari ham rang-morang. Siz uni oddiygina amgak va yo xizmat demang. O behush dunyosiga nafs chekilgan xolumang. Barcha xislatlar mujassam bir go'zal dildor xotan. Bar hamon bardam o'g'il maqtar uni kuylab oda. Bir emas balki tuman ming tilda yangrar bu sada. Bu sadaki ey xotan kargin g'ulaching salsama. Bo'lmasang to'y balki motam chal muqam kuy soznaba. Barcha san'at ahliga boshchi xotan sardor xotan. Kuy muqami lazzati chekar yurakning torini. Ul muqam xumor xalq undan bilar his orini. U ota qilgan muhabbatda bag'ishlar borini. U kabi rostjil ular demaydi oqdab qorini. Barchaga haqdo haqiqat parvishi jakar xotan. O'xshamaydi bir-biriga barcha gulning puriqi. Chaqnagan tillarda ham ilmu irfon yo'riqi.
tasvirini kendisem tayyor zamonning so'riqi bixlig'osh menda xo'tallikning sadoqat urug'i haqni haq kuylab dedil qildim so'zim izhor xo'tan tugimas qancha ta'riflab maqtsoq aytib g'azal chunki u jannat misoli tangdishi yo'q bir go'zal singdi tashna o'ylarimga nomi ismi liqtugal Ablahat qo'shmoqni istarki uningga tar azal chunki taloylab g'erib farhodga oshno yor xo'tan